O'ylab qarasam, men eng ko'p onamga yolg'on gapirar ekanman. Ahvoling qanday deb so'raydilar. Hammasi yaxshi deyman. Ko'nglimni sindirishdi onajon, ahvolim og'ir deya olmayman. Nimaga ko'zlaringni ichkirtaygan deb so'raydilar. Bugun ko'proq ishladim shekilli, balki shungadir deyman. Xayolimdagi o'y tinchlik bermayapti, ko'zlarimni yuma olmayapman deya olmayman. Nimaga ovqatingni yemayapsan deb so'raydilar. Yaqindagina ovqatlangandim onajon deyman xolos. Atrofdagi zarbalar meni to'ydirib qo'ydi deya olmayman. Nega ko'zlaring qizargan deb so'raydilar. Shamolda nimadir kirdi shekilli deyman. Yig'ladim onajon, yig'ladim deya olmayman aslo. Bilasizmi, o'ylab qarasam, hayotimda eng ko'p onamga yolg'on gapirar ekanman.